Barchaga salom, do'stlar. Men sizlar bilan Sanni, bugun sizlar bilan The Katapulta o'yinini o'ynaymiz. Unda biz boshladik. Mana boshlab oldim. Endi o'zini o'sha yergacha o'ynab qo'yganman. Yana bitta zo'r narsasi mana. Hozir to'xta. Mana mod turibdi o'sha. Puli cheksiz moda. O'zlaring kirib o'ynasalaring, shunaqa qilib o'ynasanglar. Menga o'xshab. Men ham anchasini o'ynab qo'yganman. Qancha like bosinglar. Hop. Mana senlarga, ukajonlar. Senlarga emas, menga. Mazza shunaqa. Ayniqsa Happy moddan tortib o'ynanglar. Shunda mod bo'ladi. Yoki Google'ga The Katapulta H deyiladi. U yangi kilisa qo'shilgan ekan. Mana bunday. Bu ana. Men krisa chiqaman degan ekanda. Vaqtimdan chiqarkan o'zi bular. Yenga senga emas meni. Ey, ukajonlar, sizlarga hali paka. What? Chaqmoqdan bitta yerga o'zing ketdimi? Pushaymon yedirgizirdimmi? Ne. Tak. Opa. Opa. Hop. O ana. Ukajon. Mana undan ye. Ma. Uy, keskasini tushirib yubordi. Bundan uy. Tashqaridagi ovozlarga e'tibor bermaymiz, mashinani ovozi. Buni qarg'a 100 so'm berar ekan. 100 ming degani, uy, kallasiga yomon tegdi. Perfect. O'zimga perfect. Davom etamiz. Bundan bitta foydalanganlar, lekin foydalangim kelmaydi. Mana senlarga. O. Mana. Sasirga kerak. Bilamiz sasirga. Yaqindan kelib otish bu yaxshi narsa emas, lekin pushaymon yediraman. Yaqindan kelib otsalang. Qatorga tosh ketaylikchi, mana senlarga. Ya, ha. Qo'rqaymi bular bizga? Yaxshi, Oddiy tosh cheksiz. Oddiy tosh. Adidas bizning kerak ko'radilar. Oddiy tosh. O ana. Bang. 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 Deyiladi. Yo, men qattiq toshda qolib ketdim. Ko'payyapti faqat, kamayapti. Mulayam ko'payapti. Ukajon, kelishim emas. Yo'q. Pek. Yo'q. Pek. Pek. O. Kallangga bir santi ham qolmadi. Nimaga shunaqa? Ya qochmay o'ylayapman undan bitta ye. Qochibdi, senga emas. Bir qo'lda o'ynayapti. Shuni endi boshladim bir qo'lda o'ynashni. Aldamayapman. Ekran запись da yoqaymi? Mana. Kattaligini shuncha. Uy, kuchli. Bir qo'lda o'ynayapman, mana o'sha narsalar. Kelar hammang. Haydarlar, kimlar, Analariga kerakman qoch. Opa, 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 oho, yomon deymi? Iye, sen bu qarag'im joyi kerak a? Yo men negativ fikrlab qo'ydim hozir. Pozitiv fikrlar. Kuysa bitta ko'rganda oldimdan a. Ko'rmay qolyapman xolos, bo'lmasam temaga biraman chiqqaniga. Biror senga emas degizish. Yo'q, bilmayman ko'ray. Qiynalib ketdim. Mana senlarga bombardimon qilamiz. Ding ding ding. Iye. Pushaymon yendiraman. Osmondan hujum boshladik. Bombardilo qaytib yetmayman. Yana tog'larni tarafida emasman. Sizlarga bitta gap. O'sha trallalar, shunaqa porkodilo deb chiqyapti-yu. Umuman eshitishga keragi yo'q. Unda eshitsinlar, islomiy narsalarni juda ham olim masxara qilgan. Endi o'yinda ham o'shanga qarashli narsalari bor. Endi shular uchun chiqaryapman. O'zi bitta narsani topib bombam. Nima deydi? Mana krisa. Ne qilaman ben ichidagi narsalarni sindirib sinib qoldim. Bitta ichidagi narsasidan ichiga kirib ketadi. Endi kirib keta oldim. Qo'ymaydi chiqqaniga. O'lib bo'lmadimi? Tak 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 tak. Mana hoppa. Bombardimon qilamiz mana. Bizni bombardimon qilmoqchi bo'lsa. Qaysi birinchi kirsam bombardimon qilaman. Nimasi bor edi uni ichida? Shuncha katta edi u ichidagi narsa. Qani endi kutib olaylik o'shani. Hammani ular chiqqaniga. Bunga nihoyat. Dadamdan mandan bitta. Nima bu obla? Yo'bbana в рот, mana senga. Bu bitta o'qqa yaramas ekan bular. Tepadan bitta o'qim ketdi, bitta pastdan. Pastdagisi tegdi, tepasidagi uchib ketdi. Ko'rma ana. Tufagingga ham, o'zinglaringga ham boringlar. Короче, men ham hozir mana shunday qilib narsalar ko'paytirib olyapti. 60 ta bo'ldi, 377 ta, 800 ta qilib qo'ying и 417 ta. Bombalarimdan yo'q, bitta o'qchi zo'r ichida. Sizlarga yangiliklar ko'rdinglar. Boshini o'ynasam o'ta zerikarli kartani. Shu 30-darajaga chiqarib olib, sizlarga havotir ko'rsatamiz. Bombardimon qilamiz bularni. Mana uy. Kelay turgan bo'lsa, qochimalaring. Biraz. Yana biraz. Yana tegdi. Yana senlarni ham shunaqa bombalarni ko'rsataman. Chiqqan shu bombaga tushiraman. Nina bu. Kemasi bilan yo'q ketdi. Shaharga bomba otamiz. Sassiq. Mana o'ylayman, ketam birorta joyga. U ana sasib ketdimi yo'q. Naqadar ko'pinch. Biroz sotib olamiz. Yo'q qolsa. И uzr. Bunday qilamiz. Mana senlarga. Mana. Baribir tegmayapti. Ko'p sasib ketyapti. Lekin zambaragi juda katta ekan. 106 tanga beryapti. Birinchi o'rinda kayfa chiqardi. Ular chunki bot. Rostdan ham botda. Qachon bot chiqadi? Zerikib ketdimi? Birorta kuchlaring bormi sizlar? O'zlaring chiqolmasdan. Xo'p bolalar, shu yerda videoni to'xtataman, chunki ko'p video zapis qilolmaydi telefon menimcha. Keyingi qismida ko'rishguncha.